Xullas bitta o'rtog'im mashinada ketayotsa, orqadan nimadir tiqir qilibdi-da. Yo'q. Shuni orqaga qarasa, oppoq nimadir turgani işte. Yo'q. Bolani yuragi yorim paq yorilib ketdi. Qo'rqitishma, vahimani uyassanlar. Bo'pti, men ana chakalazordan ketaman, odamni yuragini tushir, nima kerak? Qo'rqma. Orqadan nimadir tiqir qilibdi-da. Orqaga shundoq qaragan ekan. Oppoq nimadir turgan ekan. Orqaga qaraverma. Mendan ketib sen qayerlarda yuribsan? Namuncha qarayib ketgansiz? Ko'p chekyapti-da, plos ko'zingga olamay o'lgur. Yana chekyapti. Qurum bo'lib ketdi. Nima bo'lyapti? Qiz o'tyaptimi deyman-da, yana qonini tortyapti. Zalga borsang bo'lmaydimi? Qonni bolalarga jo'natib qo'yinglar. Chivin bo'lgan, jonga tegding, ushlab olsam. Senam kompyuterxonada git o'ynaysanmi? Ha, diskoteka kiraman. Voy, qizlar bor. Hali alohida xonasiga kelsang bo'lar ekan qizlar. Manaqasiga o'ynaydi ekan. Remenim qani? Bormayman, to'yga ishtonim tushib ketyapti. Aya, men remenimni ko'rmadingizmi? Ha, mana ekan. Qizlarda ajali bo'ldimi, to'yni yondiramiz. Hozirgi zamonaviy bolalar Brent Rose'dan kiyinishadi. Sababi Brent Rose'dagi barcha sifatli oyoq kiyimlar 99 mingdan. Brent Rose'dagi barcha shim va trikolar 99 ming so'mdan. Undan tashqari Brent Rose'dagi hamma ko'yni vitrovkalar 119 ming so'mdan. Aksiya Brent Rose barcha filiallarda 9-sentyabrgacha amal qiladi. Aya, men mashinada maktabga boramanmi? Ha, 9-sinfgacha kesandi kattasini oldim-da. Xabarlarga qo'ying multfilm ko'rmasdan dada. Jicha ozorlaring yetmasmidi? O'g'il bola! Labbaydan. Mana 12 mingga bitta britva olib keling, tezlashib, o'g'il bola. Yes qilamiz dada. Bitta britva. Kutaman Antoshka kelmasang, Пойдем копать картошку kutaman Пойдем копать картошку kelmasang. Пойдем копать картошку Hilol xo'ja? Hayvon. Dada nimaga quvyapsan? Men seni nima uchun o'tdim? Girsonga. Yashamayli ekanda. Ali, yur massaj boramiz, zo'r qizlar bor. Qizlar massaj qilsa bormayman men, xotinimdan qo'rqaman. Xotindan ham qo'rqadimi? Qo'rqaman-da, bolam uni qo'lida bo'lsa. Onam uni qo'lida bo'lsa. Vahma qilma, yur, yur. Zo'r bo'ldi lekin massaj. Qaravermanglar, uyaltirib. Alo. Bekor qilding bu ishni. Onang bilan bo'lang meni qo'limda. Tezlash. Onajonim. Onajonim. Yashamayli ekanda. Menga qara. Bugun chorshanbani osh kelish kerak edi. Qarachi kelganmikan? Nosam kam qoldi-da.
Hozirgi yoshlar qarasa qanday bo'ladi? O'zimga kelolmayapman. Bo'ldi, qaysi qo'shiq edi? Bo'ldi qilgin, bitta qiz deb yig'layapsanmi? Jinni. Men qiz bolam deb yig'lamayman. Jinnisiz, jinni. Umon, sen meniki emassan. 236-daqiqasiga qo'yib siqilishdan beraman. Aka, chidolmayapman, to'g'risi aka, tushunyapsizmi nima ish qilganimni? Uka kalbim tarqatib yubording-ku. Bitta qiz uchun siqqilib yubording-ku, bo'ldi endi. Qanaqa bola eding, o'zingga kel. To'g'ri aytyapsiz aka. To'g'ri aytyapsiz. Meni hurmat qilmadimi? Men uni-chi, kechdim unaqa qizdan aka, to'g'risida. Malades. Bitta suvga tushib chiqqan o'zing kelasan. Yarash oldingmi? Ha endi kim xato qilmaydi deysiz? Xato qilganda er-xotin urushi doka ro'molni qurishi. O'zingni er-xotin yasa oldingmi? Bizni muhabbatimizni ko'ra olmaydigan ichi mag'arlab qorayib ketgan ifloslar ko'payib ketdi-da. O jonim. O jonim, o jonim. Ko'z ijrolari yomon chiqar, ko'zlar bilan. Hozir boshqa joyingizda tutib chiqadi, yurib bagi. Endi o'g'il bola hamma xato qiladi. Bir marta kechiraman. Agar chekmayman deb va'da bersangiz, urmayman uni. Boshqa chekmayman. Oma yana chekadigan bo'lsangiz, mana o James Brown tuflisi oma. Men hali vazelin surtib o'tirmayman oma. Qalampir surtiyman, o'ppa. Ha, ko'proq chekkansizda, to'g'rimi? Ko'proq chekib sigaret chekkansiz, o'rganib qolgansizda, xumor tutyapti. Yo'q, Dubay aylanib kelib kelyapti. Xotin, hali tondagi sandiqdagi dollarlardan bir ikkita chatam chiqib, jinni pulimiz VIP Dubay deydi. Bir Amerikami, Vatikanmi, shelmi, aslarga jo'natib jinni pulimiz VIP o'zi qog'oz topolmayapmiz. Puli yo'q, darmay. O'g'lim sizga boshqa narsani o'rgataman. Qarang, Instagramga kirasiz, MA Store profiliga kirib turib, shunday podpiskalarni bitta tashlab, har xil opalaringizga tashlagandan ko'ra, oxirida qo'ygan birinchidagi postiga kirasizda, like-dan tic aytib bosasizda, mayta kommentariyaga shunday qichimmi deb xohlagan so'zingizni tic qilib yozasizda, bitta jo'natib qo'yasiz. Bo'ldi. Yaqinda 2 kishilik bilet o'ynaydi ikkalamiz ketamiz. Metallica, Ronaldo, Messi, Kamera, vovo. Holt. Vinicius. Biz ham o'ynasak bo'ladimi? jamoang bormi? O'zbekiston terma jamoasi. Ankara Messi, gol. Vay yine. O'zing ham ishonmasang orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang hech kim ishonmaydi. Xohlasang cho'lasan seni hech kim isholmaydi. Kim edi bular? Bu O'zbekiston terma jamoasi Bil Olimpiadada kelganini qon qaqshatishyapti. Seni qoningda jadidlar qoni. Kecha Instagramda tashlagan narsani ko'rdingmi? Qaysi? Senga narsa tashlamayman bor. Sen tashlagan narsalarni ko'rmayapsanmi? Qaysi? Xo'p. Oldi men senga ketgan megabaytlarimga sudlashaman. Xo'p, nima tashladim eslatchi? To'g'rimi? Qaysi? Esimda yo'q. Senga qaytib narsa tashlayman. Mo ipni ushagin, ushamoydi. Nima bu endi? Uzildi oshnachiligim. Oshna bloksan.
Bo'pti, kechir, to'xta. Ha, O'rtoq, bo'ldi, kechir. Videolaring ko'raman, blokdan chiqarib qo'y. bo'l, blokdan chiqarib qo'yaman, hamma tashlagan videolaringga reaksiya qoldirib ko'rib chiqasan, tushundingmi? Zo'r video ekan. Aliga tashlab qo'yaman. Sen odam bo'lmaysan, sen umuman odam bo'lmaysan. Kecha tashlagan narsani menga qaytarib tashlayapsanmi? Vafshi bloksan, bir umrga umuman tashol bo'l, bir umrga bloksan. Mana shunaqa narsa tashlasa ko'rmaydigan oshnalarga tashlab qo'yinglar. Ko'rganini qaydan bilsanglar bo'ladi? Kommentariyaga ko'rdim deb qo'yadi. Yashamaylik ekanda. Bu bizning qahramonlarimiz. Otin, Ha. 25 yil bir yostiqqa bosib qo'ygan bo'lsak, 5 yil seni deganman. Nima? Mo'ylonqani. Bu oilaning ajoyibligi katta farzandga o'zining otasining ismini qo'ygan, Sanjar deb. Kichik farzandga esa xotin o'z otalarining ismini qo'ygan, Kozimjon deb. Agar mabodo oilada janjal ko'tarilsa, alamini farzandlaridan olishadi. Kozim ko'zingga layma o'lgur iflos maki. Sanjar qiyshiq, og'zingdan qoning kelgur, maki. Qiyshiq, Kozim g'ilay maki iflos. O'lim disha surilingda gap bor. Otadi. Mana o'g'il bo'lasiz-da. To'g'risini ayting. To'g'risini ayting. Chekyapsizmi? Yo'q, dada. Men hovlida bir ikkita buchoylar paydo bo'lib qoldi-da. Bilmasam. Ayesh chekyaptimi ekan? Balki. Balki. Va to'g'risini ayting, o'g'il bo'lasiz. Tug'ilganingizda osh berganman xalqqa. O'g'il tug'ildi deb. Nos chekyapsizmi? Yo'q, dada. Ya to'g'risini. Yo'q. Men mujib bo'lyapti. To'g'risini. Yo'q, unaqa. Chekmayapsiz. Yo'q. Oilada kimdir chekyapti-da. Nos paydo bo'lib qolyapti, sigaret. Qirsilatmasan cheking, qirsilatsiz zarar ekan. Qirsillatib chekasanmi sen? Yo'q, men qirsilatmasan chekaman. Men qirsillatib chekaman-da. Mach pas le temps, ça me sac blabla. Ça t'y cause trop, ça t'y cause trop.